Qirg'iziston Oliy sudining Konstitutsiyaviy palatasi sobiq prezidentning mutloq daxlsizligini Konstitutsiyaning qonun oldida barcha teng degan moddasiga zid deb topdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Oliy sudning Konstitutsiyaviy palatasi Bishkeklik huquq faoli Nurbek To'xtaqunovning sobiq prezidentlardan daxlsizlikni olib tashlash yuzasidan arizasini ko'rib chiqdi va prezident faoliyatining kafolatlanishi to'g'risidagi qonunning 12-moddasini Konstitutsiyaga zid deb topdi. Признать статью 12 закона о гарантии деятельности президента Кыргызской республики противоречащей части 3 статьи 16 Конституции. Konstitutsiyaviy palata Qirg'iz parlamentiga sobiq prezidentlardan daxlsizlik maqomini olib tashlash jarayoni mexanizmini ishlab chiqish vazifasini topshirdi. Sobiq prezidentlarning daxlsizligini kafolatlash lozim. Biroq sobiq prezident qanday asoslar bilan daxlsizlik maqomidan mahrum etilishi prosedurasini ham ishlab chiqish shart, deyiladi Konstitutsiyaviy palata qarorida. Nurbek To'xtaqunov o'z arizasi asosida chiqarilgan bunday qarorni har holda yo'qdan ko'ra bor deb izohladi va Вот только что Конституционная палата вынесла решение, она практически удовлетворила мое ходатайство, потому что она признала неконституционность статьи 12 закона о гарантиях деятельности президента. Konstitutsiyaviy palata bugun deyarli mening arizamni qanoatlantiradigan qaror chiqardi. Sud prezident faoliyatini kafolatlash to'g'risidagi qonunning 12-moddasi Konstitutsiyaning qonun oldida barcha birday teng va javobgar degan moddasiga zid kelishini tasdiqladi. Sodda qilib aytganda bu qarorni sobiq prezidentni daxlsizlikdan mahrum qilish jarayoni amaldagi prezidentga impeachment e'lon qilish jarayonidan osonroq bo'lmasligi kerak deb tushunish mumkin. Bu jarayonni esa parlament aniqlashi lozim bo'ladi deb aytdi. Prezident faoliyatining kafolatlanishi to'g'risidagi qonunning 12-moddasida sobiq prezidentlar jinoiy javobgarlikka tortilmaydilar, hibs qilinmaydilar, qamoqqa olinmaydilar, ularning yashash joylari tintuv o'zlari esa so'roq qilinmaydilar deb belgilangan. Shu kungacha Qirg'izistonni boshqargan 4 nafar prezidentdan faqat 2 nafari Roza O'tunbayeva va Almazbek Atambayev sobiq prezident maqomiga ega. Qirg'izistonning avvalgi prezidenti Almazbek Atambayev davrida hukumatni boshqargan 2 nafar sobiq bosh vazir, poytaxt Bishkekning sobiq meri va amaldagi meri, ularning o'rinbosarlari, qator vazirlar va deputatlar korrupsiyada ayblanib hibsga olingani ortidan dastlab qirg'iz jamoatchiligida, keyinroq esa qirg'iz parlamentida sobiq prezidentdan daxlsizlik maqomini olib tashlash masalasi ko'tarila boshlandi. Biroq Qirg'iziston Xavfsizlik Kengashi kotibi Damir Sag'inbayev bunday tashabbuslarga qarshi chiqib, amaldagi prezident va parlamentning sobiq prezidentni daxlsizlik maqomidan mahrum qilishga haqqi yo'q. Bu masalada umumxalq referendumi o'tkazish shart deb bayonot berdi.